Ana Qo'liq 4, 42-dom oldida magazinimiz. Xudo xohlasa, mana hamma narsamiz bor. Hamma narsamiz bor, hamma narsani o'zi narxi bor. Chiroyli bir magazin. Hamma narsamiz bor, Xudoga shukur. Nima kerak bizni uy uchun, hamma narsamiz bor. Narxlarimiz arzon, qimmat emas. Mana tapchkalar bor, sumkalar bor, konteynerlar, bokallar, hamma narsamiz bor. Uyga nima kerak, tifallar bor, bak grafillar, katta mashina, o'yinchoqlar, sumkalar, mana konteynerlar, mana har xilidan gullar bor, qo'llattalar, gel, порошок, hammasi, kir sovun, atir sovunlarimiz bor. Mana dezodoranlarimiz bor, gul tuvilar bor. Одноразовый idishlar bor, mana одноразовый idishlar, qoshiq, vilkalar, одноразовый elliktaliklar. Mana breloklar, shampunlar, konteynerlar kichkinacha. Mana. Hamma narsamiz bor, Xudoga shukur, mana. Kelinglar, olinglar. Qo'liq 4, 42-dom oldida. Mana. Hamma narsa bor. Mana magazinimiz. Assalomu alaykum. Uzr, kechasi berdim. Bu yoqda ishlayaptilar. Masjidga ketdi. Nimaga? Masjidga ketdi, masjidga. Hozir keladi. Ha, bo'ldi. Qo'li 4, 42-dom oldida bu mana magazinimiz. Hamma narsa bor, mana. Что ты делаешь? Видео снимаю, видео выкладываю. Mana 5-massiv bozorcha tomonda Oqtepa Lavashi ro'parasi mana.